Bunyod polvon Abdurahim Nasimov, qani harakat qilamiz polvonlar. 100 dollar harakatingni jasa polvon. Harakat qilamiz, qani harakatingni qil polvon, 100 dollar. Qani ko'tarildi. Nurulla polvonni ko'tarildigi. Hali Nurulla polvon mahkam bu. Jizzax Forish O'xon Nurulla polvonni ko'tarildigi. Hali qani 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 Nurulla polvon mahkam bo'l. Hali oxirigacha Nurulla polvon mahkam bo'l. Hali samonga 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 qarab to'g'rilamaydi qani. Jilovni qo'yib yubor, jilovni qo'yib yubor, samonga to'g'ri jilovni qo'yib yubor. Hali Nurulla polvon mahkam, mahkam, mahkam bo'l. Amalini bersin. Mehmon polvonlarimiz Nurulla polvon, beg'ubor polvonimiz, O'g'imdi farzandi Elmurod polvon ukasi. Omadlarni bersin aziz do'stlar. Nurulla polvonga 100 dollar solim berasiz. Jizzax Forish O'g'imdi polvoni, beg'ubor polvonlarimizdan Nurulla polvon. Samarqand paxtachi Nodir Yemchi